Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыңар? Силер менен Базар Кабар. Бүгүн 15 февраль, Жалал-Абад кой базары, туугандар. Кой эчки бааларын билип көрсөтүп беребиз. Сиздер болсо, туугандар, бир бирден видеого колдоо иретинде лайктарды басып туруңуздар, шуну. Канал болсо катталып коесуздар. Канча болду? Биз ичкериден эле сурайбыз, туугандар. Мынан кой сатам дегендер номерлер турат. Кайрыла бересиздер реклама боюнча. Канча болду козулар? Ургачы? 550'den. Ургачылар 11,5 миңден болуптур ошол козулар. Arka Келгенде эле мына козулуу койлор экен. Канча тиштер, акелер, энелери? 4 тиштенби? 6. 4 тиш, 6 тиш. Канчадан, ака, акчасы? 21 minden kiçine. 21 миңден кичинекей бар дейт, козулары менен экен. Туугандар, жана туугандар, козулуу койлордон тартабыз бүгүн көбүрөөк. Суроолорум боюнча. Кайсыңга канча берип атасыз, ака? Ургачы? Козу, а? Канча берип атасыз? 10 500. Канча дедиңер, брат? 13 kami var dedim. 13 ками бар дептир. Мыналар канчадан, козулар? Kozular 11'den kami. 11ден. Чоң койлорчу? Канча тиш? 8 тиштерби? Kozular. А, козуларбы? Канчадан дедиңер? Kiçineleri 11'den kami var. 11 миң сомдон кеми бар деп. 14төн экен чоңдору, туугандар. 11ден 14төн. Кой базар өтө жакшы тартат койлор. Канчадан, ака? Коза бар, а? Ургачы? Ургачылар. Канча берип атат, ака? Базар бергенин айтыңчы. 15тен? 15 миң сомдон берип атат экен. Базар. А мынау козулуу кой. 12 biraz da kami koydun özünчө. Канча тиш, ака, кой? Kozu. А, козу эки мыноянбы? Bulam kozu, bulam kozu. Канча берип атат? 23. 23 экөөгө, эки козуга 23 миң берип атат экен, туугандар. Козулуу койлорду Базар Кабар экен. Мына лайкты былчыйтыр басып тура бересиң, ака. Болду, ака. Так. Ава, сиз айтың эми бааларыны. Канчадан? 11,5. 11,5 козу. 11. Козу. 11. Наргы солук 14 экен, туугандар. 45 mi 4? 45 миңби? Канчадан болуп калат ошондо? 11,5данбы? 11 200. Kami var. А, 250 кам бар бирок. Кам бар. Канчадан берип атат эми шуларга? Vererek az gibi. А, болду, а? 11 250ден экен. Тууган, силергечи? Ургачы, туугандар, ургачы козулар. Болду, болду, болду. Канчадан? 15'ten. 15тенби? Мыналар чекеден, а? Канчадан берип атат базар? 12'den. 12ден. А, жакшы, 12ден берип атат экен ушул козулар. Базар Кабар, акалар. Так. Козулуу кой экен. Канча тиш? Razı. 8. Канча болду козулуучулар? 19 миң? 19 миң сомдон экен. Ана, Мадияр. Кичинесичи? Hakikaten bir değil. Профессорлар көрүп береби, ака? Profesörler var öyle de. Ha. Madiyar. Yakka. Канча берип атат? Бир элек, э? Болду. Ey, emebi. Ютубка Базар Кабар, ака. Уялбаң, ака. Канчадан, ака? Мына коз 25тен козулуу койлор. Канча тиш? İkinci balası, dördüncü balası. Экинчи баласы, төртүнчү баласы экен. Экөө бирдей э баасы? Же мынасы кымбатыраакпы? Yok, 25. 25 миң сомдон кем бар дейт. Ичкериден сурайбыз, туугандар. Соодасы болуп атат экен. Кайсы, ака? Козу канча берип атасыз, ака? 11. 11. 11 миң сомго козуну бербей атат экен. Sağa da konuş. Birer zor. Тууган, канча сомдон? Козуларбы? Койлору 11 миң сомдон дейт. 16 yerinden verin mahallede. Кайсыларга? Эне балабы, козуларбы? Не бола? 16,5. Ошолар. Канча берип атасыз, ака, сиз? Balası da alın mahalle 16 yerinden. 16,5. Лайктарды басып тура беребиз, туугандар. Канча тиш, ака? Şu altı dışta. Суммасычы, тангасы? Эмне демек, кыргызча айтчы. Сому. Тыйыны, тыйыны, тыйыны. Сому канча дечи? Айты, сому канча мына? Сому 20. Сому 20 000. Бирок 2 айда туйт. Болду, ака, маш бакырган экен, эне бала. Мынакей, эне бала. Бул 25 000. 25 000 сом. Бирок 20га берем бирок. Козучу? Козу 15. Аны 15, 13кө берем бирок. Мына канча тиш? Төрт тиш го. Төрт тиш, э? Болду, Бу ака. койлорду эми тартып койбойсуңбу? Алар эми бооз. А, бооз койлор, а, машалар. Канча тиштер, ака? Алар эки тиш, алты тиш болот. Эки тиш, алты тиштер, боозлар. Канчадан, ака, булар? 22ден. 22ден, а? Болду. Базар Кабар, YouTube канал, YouTube канал. Базар Кабар айттым. Ооба. Мында. Ака, уялбаң, ака. Уялбаң. Ойтуган. Ооба. Мыналар канчадан экен, э? 26тан сатылды. Афгандарбы? Аралаша? Аралаш. Араш. Араштандар. Канча тиштер экен, ака? Эки тиш, төрт тиш. 26 арзандап турган да булар. Өткөндө Жок, аралаш берди да. Үстүндө 30дан бербей койгондор эми бар экен. 26дан сатылып. Оно бала сатып бериптир, эч кимге айтпайчы. Атасы эле урушкан жок. Уруштубу? Ооба, ошолорду жакшы тартып койгон эле, өзү сулуу бала ошо. Тарттым, тарттым. Ака, мыналар канчадан булар? Кайсы колор? Канча тиштер? 18ден. 18ден. Төрт тиштери 18 миң сомдон. Уруштубу? Арзан сатып берди деп. Болду. Козулуу койлор экен. Канчадан, ака? 22 000 сом. 22 миң сом. Канча тиштер булар? Төрт. Төрт тиш. Төрт тиштер экен. 17,5 болду. 17,5 канча тиш экен? Тиши майдалап койду. Майдалап коюп туруп 17,5 миң, э. Козуга пул тигипсиңер да мында. Мындан козулуулар. Канчадан, ака? 25тен. 25тен, а? Эне бала. Эне бала. Канча тиштер? Алты тиштер. 6 тиштер. Сурадыбы, канча берип атат, ака? 17, 18 ар кыл. 17, 18ден берип атат, а? Болду. Канча тиш кочкор, ака, булар? Бу токту. А, токтулар, кочкор окшойт экен, а? Токтулар. Канча сомдон? Мына козу мына тиш жары элек. Тиш жары эле козу. Порода кандай? 2,5 менен неме аралашып кеткен, араша. 70пи булар, а? 70 деп атар. Булар 70тен экен, туугандар. Козулар. Кочкорлор жака да өтөбүз, туугандар. Породасы кандай, ака, булардын? Арашан. Аралаштарбы, а? Арашан. Канчадан булар? 35тен кам алат. 35тен. Оттум 30дан экен. Канча тиш, ака? Эки тиш, төрт тиш. 2 тиш, 4. 2 тиш, 4 тиш, 6 тиштер. 30дан берет экен. Болду. Байрамга чыгып, байрам сабак. Канчадан, тууган? 30дан деп атам. Ал кочкор 35. 35 кочкор. Мыналар 30дан ургачылар, а? Боозбу? Боз. А, болду. Канча берет? 27ден берди. 27ден. А, болду. А, эчки кимден экен, э? Эчкилер канчадан, эчкилер? Эчкинин ээси жок экен, туугандар.